Assalomu alaykum, hurmatli mebel obunachilari. Mana, xudo xohlasa, hop, tayyor ishlaringiz bo'lsa, tayyor ishlaringizdan обзор qiling degan mijozlarimiz uchun, hop, kapalak fasonda yeguligimiz teddi materialda, razmerlari 430 ga 230, komplektida uchta taburetkasi, to'rtta polishi bor bonusiga. Hop, журнальный stoli ham bor, журнальный stolni ham tayyorlattiryapmiz, xudo xohlasa. Materiallarni ham ko'rishinglar mumkin. Hop, серый, mana bunisi aniqroq ko'rinadi. Hop, серый ga ham tortadi bir qarashda, ochiqroqda turgan joylari молочный ga ham o'xshaydi. Haligi kun yorug'ida молочный ga ham tortadi. Mana, xudo xohlasa, ichlari 100% сосна yog'och, pampers prujinada bo'lgan. Orqalari ham mana o'zini materialda yopilgan, bir xil qilib наличие da tayyor turibdi. Kimgadir haligi zaril, o'ta tayyori kerak degan mijozlarimiz uchun tayyor qilib qo'yganmiz. Журнальный stoli tayyorlattiramiz endi, xudo xohlasa. Журнальный stolni ham xohlasanglar коричневый sidan, xohlasanglar gold idan tayyori ham bor. Beti oq bo'ladi, taglari gold bo'ladi agar bo'laveradi desa. Dekorlarni ham ko'rishinglar mumkin, мебельный цвет da qilib tayyorlaganmiz. Bu yerlarda ham полный mebelni. Hozir to'g'risi, tilla narsa, gold narsa uncha modadan qolyapti, shuning uchun мебельный цвет da qilib tayyorlattirdik. Inshaalloh, juda chiroyli holatda bo'ldi. Orqalari ham, bu yerda karkaslarimiz tayyor bo'lyapti, xudo xohlasa. Toshkentdan tushgan zakazimiz, razmerlari kichikroq razmerda edi, shuning uchun ikkita minisini kichraytirib qo'yganmiz. Bular 1 metrdan bo'ladi, bular 85dan. Hop, 4 metr bo'lsin dedi, 430 tomon 4 metr bo'lsin dedi. Shuning uchun 4 metr holatda endi karkasini tayyorlayapmiz, inshaalloh. Hop, tayyor bo'lyapti bunimiz ham. Bunimiz ham td material, xudo xohlasa. Bitgandan keyin bitta обзор qilamiz. Срочный ga kimga уголок kerak bo'lsa, shunaqa. Hop, o'ng chap tanlamaydi, uyni to'rov burchagiga tushaveradi. Hop, xohlasangiz bu угол ini bu yoqqa olib qo'ysangiz, bu tomoni 4 metr, bu yog'i 230 bo'lib tayyorlanaveradi, qo'yilaveradi. Xudo xohlasa, kimga срочный ga kerak bo'lsa, murojaat qilinglar. Vodiy bo'ylab доставка si ichida 5 800 000 so'm, qolgan viloyatlarga yo'l kirasi alohida bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Materiallari ham o'ta необычный, bo'lishini ham ko'rishinglar mumkin. Xuddi o'zini materialini sarig'idan qilib tayyorlaganmiz. O'ta chiroyli holatda tayyor turibdi наличие da. Telefon qilinglar, aloqa chiqinglar, xudo xohlasa, chiroyli qilib o'rnatib, iloji boricha chiroyli holatda yetkazib beramiz.